Endi bu yerda mashoyixlarimiz Naqshbandiya tariqasida kelmagan yana bir gap bor. Lekin hadislarda bor, ko'pchilik qilgan. Shu kechqurganda har nimada rizq niyati bilan, rizq talabi niyati bilan Voqea surasini o'qish. Rasululloh alayhisolatu vassalom buni ham o'sha Voqea surasini o'qishni ko'p ta'kidlaganlar. Shundan sahobalarning davrlarida yo'q Voqea surasi, rizq surasi degan gap tarqagan. Hamma rizq niyatida, tilagida shu surani niyat bilan o'qishni odat qilishga o'rganganlar, doim o'qishib yurgan. Bu sura haqida ham bir qancha hadisi shariflar bor. O'sha rivoyatlardan birida aytadilarki, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, buyuk sahobiy, eng katta sahobiylardan, eng ulug' zotlardan biri bemor bo'lib qoldilar. Bemorlik bir oz og'irligi xabari bo'lgandan keyin o'sha vaqtdagi musulmonlarning boshlig'i Hazrati Usmon ibn Affon xalifatul muslimin radhiyallohu anhu bemorni ko'rgani keldilar. Kelib o'tirib salom alaydan so'ng nima shikoyating bor deb Abdulloh ibn Mas'uddan so'radilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Hazrati Usmonga gunohlarimdan shikoyatim bor dedi. Jonim og'riyapti, u yerim o'g'irlayapti emas, gunohlarimdan shikoyatim bor dedi. Hazrati Usmon tabib chaqirtiray dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud tabibni o'zi meni kasal qildi dedilar. Ya'ni Alloh bu dardni menga Alloh berdi. Sabr qilaman. Unaqa bo'lsa senga bir moddiy yordam bo'lsin, ato aytay. Yo'q, menga uni keragi yo'q. Rahmat. Senga kerak bo'lmasa, oilangga, farzandlaringga kerak bo'lar. Yo'q, ularga ham kerak bo'lmaydi. Meni 5 ta qizim bor. 5oviga Voqea surasini yodlatib qo'yganman. Shuni o'zi yetadi. Rasul akram alayhisolatu vassalom Qur'onda bir sura bor, Voqea surasi. Shu sura ummatimdan har birini qalbida bo'lishini xohlardim deganlar. Mana shu rivoyatlar asosida odamlar o'zlari rag'bat qilib, demak, shijoat qilib, mana shu surani o'qishni o'zlariga ep ko'radilar. O'zimizning tajribada 2 yil oldin bir birodar shu nimani qilib eshitgan ekan, o'qigan ekan, shuni tafsir juda yaxshi bo'lgan ekan, yozganingiz, aytganingiz ko'pchilik o'qib qoldi. Ha, yaxshi. Bizni bir tanish oila deydi, iqtisodiy jihatdan bir oz qiynalib qolib, oilaning rahbari Rossiyaga borsammikin, u yerga borib ishlab kelsammikin deb bir maslahat so'radi mendan. Maslahat so'rovdi, u ham bo'lar, lekin ungacha siz shu niyat bilan Voqea surasini kechqurun o'qib turinglar oila bilan. Ajab emas, Alloh bir yo'l berar deb aytdim deydi. Haligi odam xo'p deb borib o'qib, oila bilan o'qishib tursa, eshik taqillabdi. Chiqsa bir odam, notanish odam, biz shunaqa bir shirinliklar ishlab chiqaryaptik. Shularni o'rashga odam kerak. Sizlar bizga yordam bermaysizlarmi? Haqinglarni yaxshilab beramiz deyapti. Bo'pti. Ular uyga olib kelib berar ekan. Xo'p deb o'shandan boshladik, keyin hozir yaxshi bo'lib ketdi bular deyapti. Ya'ni Alloh qabul qilib qo'ysa, o'ziga oson. O'ziga oson.